Assalomu alaykum azizlar. Biz bugungi darsimizda logaritmik tenglamalar mavzusini ko'rib chiqamiz. Ushbu mavzu bo'yicha ayrim misollarni yechilishini tushuntirib o'tamiz. Darsimizni diqqat bilan tinglashingizni maslahat beramiz. Demak, logaritmik tenglama mavzusi. Biz o'tgan darsimizda logaritmik funksiyalarni o'tgan edik. Bu funksiyalarda biz 10 ta xossasini, asosiy shartlarini va aniqlanish sohalarini, onli logaritm, natural logaritmlarni aytib o'tgan edik. Endi agar siz shu ma'lumotlarni yaxshilab tushunib olgan bo'lsangiz, bu logaritmik tenglama mavzusini ham yechishga qiynalmaysiz. Biz bu mavzuda 3 ta formula yoki 3 ta tenglamalarni yechish usullarini aytib o'tamiz. Bu usullarni albatta yaxshilab tushunib olishingiz kerak. Bu mavzu uchun shu shartlar, shu ko'rinishlar juda muhim. Endi birinchisidan boshlasak. Birinchi, demak, logaritm a asosiga ko'ra fx funksiya va teng bo'lsa, logaritm asosiga ko'ra boshqa bir funksiya gx funksiya bo'lsa, bunday tenglamalarni qanday qilib yechamiz? Bu yerda ko'rib turganingizdek, logaritm va asoslari bir xil. Shu bir xil logaritmlarni tashlab yuborsak, demak, bu yerda fx teng gx ko'rinishdagi tenglama kelib chiqadi. Bu tenglama qanday bo'lishi mumkin? Kvadrat tenglama bo'lishi mumkin, chiziqli tenglama bo'lishi mumkin, ko'rsatkichli tenglama bo'lishi mumkin va hokazo. Biz o'tgan darslarimizdagi tenglamalar ko'rinishida bo'lishi mumkin. Demak, bu birinchi masalalarimizni yechish shartini tushunib olgan bo'lsangiz, endi keyingisiga o'tamiz. Keyingi ko'rinishimiz qanday? Logaritm a asosiga ko'ra fx teng b biror bir songa teng bo'lsa, bunday logaritmik tenglamalarni qanday qilib yechamiz? Bu tarafini yozib olamiz va tenglikni bu tarafini mana bu logaritmga e'tibor berib yozishimiz kerak bo'ladi. Nimaga deganda, bu tarafini ham logaritm a asosiga ko'ra qilib yozishimiz kerak. Nimaga deganda, shu logaritm asoslarimiz qisqarib ketishini bilgan holda yozishimiz kerak. Endi a ning birinchi darajasi qilib yozaman. Bu qanday yozildi? Mana bu sonning darajasi logaritm xossalariga ko'ra oldiga tushishi kerak va logaritm asosiga ko'ra a bu 1 ni beradi va bu yerda b qoladi. Demak, biz bu yerda hech qanday xatoga yo'l qo'ymadik. Endi mana bu ko'rib turganingizdek logaritm a asosiga ko'ralarni tashlab yuborsak, fx funksiyamiz a ning darajasida b ko'rinishidagi tenglamaga kelib qoladi. Endi keyingi 3-chi ko'rinish biror bir a ning darajasida fx teng biror bir songa. Bu ko'rinishni ko'rsatkichli tenglama-ku deyishingiz mumkin, lekin bu yerda logaritm asosiy bo'ladi. Endi bu tenglamada mana bu fx ning ichidagi biror bir funksiyalarning orasidan x ni topishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun bu funksiyamiz oldiga, ya'ni pastga tushishi kerak. Endi bu funksiyani qanday qilib pastga tushiramiz? Albatta, bu yerda logaritmning xossalari yana kerak bo'ladi. Endi tenglikning ikkala tarafini logaritm a asosiga ko'ra yozib yuboraman. Nimaga asosiga ko'ra? B emas yoki boshqa bir son emas, a asosiga ko'ra. Mana bu darajamiz oldiga tushsa, mana bu yerdagi logaritm birga aylanib ketishi kerak. Shuning uchun mana bu yerda qanday son bo'lsa, shu asosiga ko'ra ikkala tarafini ham logaritmlash kerak bo'ladi. Endi tenglamamizni davom qildirsak, demak, bu tarafiga ham logaritm asosiga ko'rani yozib qo'ydim. Endi mana bu logaritm asosiga ko'ralarni
Ko'chirsam, yukarıdagi tenglamaning o'zi. Demak, biz shunday qilib yozishimiz mumkin ekan. Endi mana bu fx oldiga pastga tushadi darajamiz va bu yerda logaritm a asosiga ko'ra a qoladi va teng logaritm a asosiga ko'ra b. Bu yerdan logaritm a asosiga ko'ra a 1 ga teng bo'lib ketsa, fx funksiyamiz logaritm a asosiga ko'ra b ga teng kelib chiqdi. Demak, biz logaritmik tenglamalarda mana shu 3 xil ko'rinishdagi tenglamalarni ko'rib chiqamiz. Barcha tenglamalarimiz shu ko'rinishga keladi albatta. Endi bu logaritmik tenglamalarda grafik usulda yechishlar ham bor. Belgilab yechishlar ham bor, lekin boshi baribir tenglamani boshida mana shu usullardan foydalaniladi. Demak, siz bu usullarni yaxshilab tushunib olishingiz kerak bo'ladi. Bu bizning sizga tavsiyamiz. Birinchi masala LG bu logaritm 10 asosiga ko'ra logaritm x kvadrat plus 2x minus 3 teng LG x minus 3. Mana shu tenglamani yechishimiz kerak. Albatta, tenglikni ikkala tarafida ham bir xil logaritm, demak bu logaritmlarni tashlab yuborishimiz kerak bo'ladi. Va mana bu kvadrat tenglamani yozib olamiz va tenglikni bu tarafida mana bu chiziqli tenglamani. Endi bu ifodalarni bu tarafga o'tkazib yuboramiz va x kvadrat plus 2x minus 3 minus x va plus 3 teng 0. Mana bu yerda 3lar 0 bo'lib ketadi va 2x dan x ni olsak x qoladi, x kvadrat plus x teng 0 ko'rinishdagi tenglamaga kelib qoldi. Endi bu tenglamani qanday qilib yechamiz? Albatta, bu yerdan bir xil noma'lumlarni chiqarib yuborsak x plus 1 ko'rinishdagi tenglamaga keladi va biz o'tgan darslarimizda aytgan ko'rinishga kelib qoldi. Nechta noma'lumni ko'paytma teng 0 bo'lsa, har bir ko'paytuvchi 0 ga aylanishi kerak degan edik. Demak, har bir ko'paytuvchini 0 ga aylantiramiz. Bu yerdan x 1 imiz 0 va bu yerdan x 2 imiz minus 1. Endi shular javobmi deyishingiz mumkin. Yo'q, bular javob emas. Biz yuqorida tenglamalarni yechish usullarini aytib o'tgan edik va shu yerda aniqlanish soha degan tushunchani aytmay o'tdik. Endi shu masalada shu aniqlanish sohani tushuntirib o'tamiz. Agarda siz tenglamani yechishda har bir logaritm uchun aniqlanish soha topadigan bo'lsangiz, bu sizning tenglamalarni yechishdagi tezligingizni ancha pasaytirib yuboradi. Sizga maslahatimiz, tenglamalarni xuddi shunday yeching va oxirida chiqqan javoblarni mana bu tenglikdagi x larning o'rniga qo'yib tekshirsangiz shu kifoya. Endi bizning javoblarimiz 0 va -1 chiqdi. Shu sonlarni mana bu x larning o'rniga qo'yib tekshirib ko'ramiz. Mana bu x ni o'rniga 0 ni qo'ysak, bu yerda -3 kelib qoladi. Bu logaritmlarning aniqlanish sohasiga umuman mos emas. Logaritmik funksiyada mana bu joydagi argumentdagi funksiyalarimiz har doim musbat bo'lishi kerak edi. Shuning uchun bu yechimimiz o'rinli emas. Endi mana bu yechimga o'tsak va bu -1 ni yana shu yerga olib kelib qo'ysak va yana bu yer manfiy bo'lib qoldi. Bu tarafni tekshirmasak ham bo'laveradi. Nega deganda, bu tarafni bu yechimimiz ham qanoatlantirmadi. Ya'ni aniqlanish sohasiga tushmadi. Shuning uchun bu yechim ham bo'la olmaydi. Demak, bu masalamizning yechimi yo'q. Bu degani bo'sh to'plam.
Demek ki yeçim yok. Bizning cevap boş toplam. Endi keyingi masalaga o'tsak. İkinci masala. Logaritm 8 asosga ko'ra, logaritm 4 asosga ko'ra, logaritm 2 asosga ko'ra x teng 0. Mana bu tenglamani yechishimiz kerak. Bu tenglamani yechishda albatta diqqat bilan tinglashingizni maslahat beramiz. Endi bu tenglamani qanday qilib yechib olamiz? Yana bu tarafni yozib olamiz. Yana bir marotaba. Va mana bu 0 ning o'rniga logaritm 8 asosiga ko'ra 1 ni yozaman. Demak, logaritm 8 asosiga ko'ra 1 bu 0 ni beradi va mana bu tenglamaga qarasangiz, ikkala tarafida ham logaritm 8 asosiga ko'ra bor va bularni tashlab yuborishimiz mumkin. Logaritmik tenglamalarda mana bu yerdan tenglamani yechishni boshlay olmaymiz. Nega deganda, mana bu logaritm 2 asosiga ko'ra x imiz. Bu logaritmning argumentida joylashgan. Mana bu logaritm 4 asosiga ko'ra va mana bu logaritm 2 asosiga ko'ramiz esa mana bu logaritmning argumentida joylashgan. Bu argumentni oldiga chiqarib yozib bilmaymiz. Shuning uchun mana bu usuldan foydalanamiz. Endi bizda nima qoldi? Logaritm 4 asosiga ko'ra va yana logaritm 2 asosiga ko'ra x teng 1 qoldi. Endi mana bu 1 ni logaritm 4 asosiga ko'ra yozishimiz kerak bo'ladi va bu yerda logaritm 4 asosiga ko'ra 4 ni yozaman. Logaritm 4 asosiga ko'ra 4 bu 1 ni beradi va mana bu logaritm bilan bu logaritm qisqarib ketadi va logaritm 2 asosiga ko'ra x teng 4 ga kelib chiqdi. Endi bu tenglamani yana shu usuldan foydalanib javobini topamiz. Logaritm 2 asosiga ko'ra 2 ning 4-chi darajasi ko'rinishida yozib olamiz. Nega deganda bu 4 oldinga tushadi va bu 1 ni beradi va shu 4 ni berishi kerak. Biz bu ko'rinishda yozib olishimizning sababi mana bu logaritmlarni tashlab yuborish va x teng 2 ning 4-chisi. Bu esa 16. Demak, bizning javob 16. Endi keyingi masalamiz. Bu 4 ning darajasida logaritm 4 asosiga ko'ra x minus 5 va teng 19 ga. Shu tenglamaning ildizi 20 dan qancha katta? Demak, biz bu tenglamani yechib olishimiz kerak va savolga javob berishimiz kerak. Albatta, bu yerda yana logaritmlarning xossalaridan foydalanamiz va mana bu yerdagi son bilan mana bu logaritmning argumentini almashtirib yuborishimiz mumkin. Demak, x minus 5 ning darajasida logaritm 4 asosiga ko'ra 4. Bu 1 ni beradi va teng bu tarafida 19. Bu 1 ni bersa, mana bu 5 ni bu tarafga o'tkazsak, x imiz 24 ga teng. Demak, bizda javob 24 emas. Bizda savol tenglamaning ildizi 20 dan qancha katta deyilgan edi. Demak, biz shu sondan 20 ni ayirib tashlashimiz kerak va javobimiz 4. Demak, bizning javob 4. Endi keyingi masalaga o'tsak. Keyingi masalamiz x ning darajasida LG x minus 1 teng 100. Tenglama ildizlarning ko'paytmasini toping deyilgan. Bu yerda yuqoridagi masalaga o'xshatib xossani qo'llasangiz xato bo'ladi. Nega deganda, bu yerda mana bunaqa qavs yo'q.
Shuning uchun bu xossani bu yerga qo'llay olmaymiz. Bu masalani yechishda tenglikning ikkala tarafini logarifmlaymiz. U logarifm LG, demak logarifm 10 asosiga ko'ra degani va x darajasida LG x minus 1 teng LG 100. Endi mana bu sonning darajasida mana bu ifoda turibdi, bu ifodamiz logarifmning oldiga tushadi va LG x minus 1 kavs ichida ko'paytiruv LG x teng LG 100. Bu nimaga teng? Logarifm 10 asosiga ko'ra 100 degani va bu 2 ga teng bo'ladi. Endi mana shu yerda bu tenglamani hisoblashdan oldin mana bu yerdagi LG ni t deb belgilab olishingizni tavsiya qilaman. Shunda masalani yechishda xatolik kamroq bo'ladi va t minus 1 bu yerda t teng 2. Bu kausni ochib yozib olaman. T kvadrat minus t va bu 2 ni bu tarafga o'tkazsak teng 0 ko'rinishga keladi va bu yerdan kvadrat tenglamadan yechimlarni topib olaman. Albatta bu yerda fiet yaxshi usul. T1 va T2larimiz demak 2 va minus 1 ga teng. Agarda siz ham kvadrat tenglamalarda ko'proq shu fietdan foydalansangiz, bu kvadrat tenglamani yechishni osongina mana shunday javoblarni yozib qo'yishni yaxshi o'rganib olasiz. Endi bu topilgan t'larni mana bu yerga olib kelib qo'yaman. Demak, LG x teng 2. Bu tarafini yana logarifmlab yuboramiz. LG x teng LG 10 ning darajasida 2. Mana bu 2 yana oldiga tushsa, bu 1 ni berib va yana bu ko'rinishga qoladi. Endi bu yerdan mana bu LG'larni tashlab yuborsak, javob 10 ning kvadrati 100. Demak, birinchi yechimimiz 100 ga teng. Endi ikkinchi yechimimiz LG x ni minus 1 ga tenglasak va yana LG x logarifmlab yuborsak, LG 10 ning darajasida minus 1 va yana LG'larni tashlab yuborsak, ikkinchi yechim 1 taqsim 10. Mana bizda ikkala yechim ham topildi. Endi savolni o'qiymiz. Savolda tenglama ildizlarining ko'paytmasini toping deyilgan. Demak, shu tenglama ildizlarini ko'paytirishimiz kerak. Javob 10. Demak, bizning javob 10 ga teng. Endi keyingi masalaga o'tsak, x ning darajasida LG 25 va plus 25 ning darajasida LG x teng 10. Tenglamani yeching deyilgan. Endi bu yerdagi tenglamani qanday qilib yechib olamiz? Mana bu son bilan mana bu argumentni o'rnini almashtirishimiz mumkin. Demak, o'rnini almashtirib yuborsak, 25 ning darajasida LG x va yana 25 ning darajasida LG x teng 10. Endi bu yerda ikkita bir xil ifoda, bularni qo'shib yuborsak, ikkita shunday ifoda ko'rinishi kelib chiqadi va teng 10. Mana bu ikkini tenglikni bu tarafiga bo'lish qilib o'tkazamiz va 25 ni 5 ning darajasi ko'rinishida yozib olamiz. 5. Sonning darajasi albatta ko'paytirish bo'ladi va 5 ning darajasida 2 LG x teng 5.
Bu 5'in derecesi elbette 1. Mana bu 5'lerini taşla bir borsak. 2 LG X ten 1. Şimdi bu yerden LG X'ni topib olamiz ve bu yerde 1 taksim 2. Şu yerden X'ni topishimiz uchun tenglikni bu tarafını ham logarifmlashimiz kerak bo'ladi. Demek LG 10'ning darajasida 1 taksim 2. Endi mana bu LG'larni tashlab yuborsak X teng demek 10'ning 1 taksim 2 darajasi. Bu degani yıldız ostida 10 degani albatta. Demek bizning javob yıldız ostida 10. Dersimizni shu bilan yakunlaymiz. Bu ders sizga foydali bo'ldi degan umiddamiz. Agar kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'ling va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Keyingi darslarimizda ko'rishguncha xayr, sog' salomat bo'ling.